Ikkidan. Ikkidan to'g'ri. Bir joyga sakkiztasi keyin. Bir joyga olsangiz ham o'tadigan yeri yo'q. 2 100 000 so'mdan hammasi. Qo'ra akalar, xudo xohlasa, yoshidan olamiz degan akalarimizga. Ikki tish, yosh. Eng asosiysi, akalar, yoshlar yosh deyapti. Ikki tish, to'rt tish, olti tish. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, kanalimiz hurmatli obunachilari. Azzamjon menga bunaqa yemga tayyor qisir so'liqda o'ta katta-katta suyali-suyali variantlardan chiqaring degan akalarimizga bugun o'ta maxsus video bo'ladi. Akalar, xudo xohlasa, nima deydi? Kanalimizda yangilar obuna bo'lib, layklarni bosib, qo'llab-quvvatlab tursin akalar, bunaqa yeb ichishi o'ta zo'rlaridan va yangi obunachimiz o'sha arzon Chahrar akamizni qo'y fermada akamiz. Akalar, xudo xohlasa, nima deydi? Videoni ko'rishdan oldin bittadan laykni bosing. Kommentni bomba qilib turing, bunaqa yeb ichishi o'ta zo'rladi. Akalar, xudo xohlasa, hafta kuniga bugun seshanba, 2025-yil 1-iyun. Akalar, xudo xohlasa, Namangan tumani, To'raqo'rg'on tumani, Saroy, o'sha arzonchi Saroy qishlog'idamiz. Xudo xohlasa, akalar, videoni oxirigacha ko'ring, o'sha yemga tayyor so'liqni zo'rlari va arzonlaridan chiqadi. O'ta arzon bo'lsa, bittadan like bosib qo'yasiz. Akalar, xudo xohlasa, o'sha arzonchi Ahrol akamiz bo'lmasa. Hurmat Ahrol aka, nimaga? So'msiz? Xudo xohlasa, kanalda yangisiz. Narxlar bugun yengil-yengil bo'ladimi? Imkon boricha, qo'ldan kelgancha yengil qo'yib beraman. O'zlari ko'rib baho berishadi. Arzon bo'lsa, layk bosib, kommentariyaga Chiroyli qilib oluvchan. Bo'ldi, gap akalar, mana qarang, shu fil variantlardan ekan deydi, suyagini qarang, akalar, bu aybi oriqroq, yeb ichishi zo'r, akalar. Mana akalar, qo'ylar buni o'ta katta deydi, gigantidan so'ragan akalarimiz, xudo xohlasa. Aralaga birinchi partiyamizga nechi bosh? Birinchi partiyaga soni 20 ta. 20 bosh. Akalar, mana qarang, xudo xohlasa, yoshlar o'ta yosh deyapti, akalar. Xudo xohlasa, nima deydi? Noyoblardan o'ta arzon joy ham desa, akalar, nima deydi? Yosh variantlar kelganmiz deydi. Xudo xohlasa, buni ozdan emlab turib, bitta qo'chqor qo'shsangiz qochadigan variantlar, akalar. Asosan tishlari yosh degan variantlardi. O'shancha aralarga tishlarni ko'rsataylik chamasini. Sizlarni ham ko'rsatib qo'ying, ikki tishga chiqaryapti. Ikki tishga endi yoribdi bu yoq. Mana akalar, ikki tishga asosan, nima deydi? Aybi g'aribroq qarovsiz qolgan bir 1,5 eka yemlaysiz, сразу qo'chqorni qo'shasiz, qochadigan variant. Ay jonivor, ushang, ushang, ushang. Mana akalar, mana. Bitta qarasi bo'lmasa, Mana. Qarang. Yom ikki tish. Yom ikki tish akalar, mana. O'sha tishini ko'rsatib video qiling degan akalarimizga xudo xohlasa bugun o'ta arzon joylar ekanmiz deydi. Mana, xudo xohlasa, laykni bosing, kommentni bomba qilib turing. Arol aka, nechi bosh bayda birinchi partiyaga? Birinchi partiyaga soni 20 ta. 20 bosh akalar, bir qo'ra akalar, xudo xohlasa, o'sha arzonidan izlab yurgan akalarimizga gruppalarga tarqatib, layklarni bosib tarqatib qolsa akalar, xudo xohlasa, mana bunaqa yosh, asosan yoshligi yosh akalar, xudo xohlasa, bomba qilib turing, narxlari o'ta o'zgacha deydi-yu. Arol aka, bo'ldi, narxi tamom bo'ladi. Tirs tirs deydi-yu, 20 tani bir joyga. Ma'lumotni to'liq berib ketaylik. Qo'ylarni почти 70% yash azam. Hop, Tish maydalagani bor, bir ikkita, uchta bo'lishi mumkin, qolganlari yash. Qolganlari yosh. Qo'chqorga qo'shsa ham bo'laveradi. Ozgina emlab borib. Qochadi. Qo'chqor qo'shsa Hammaga qochadi. keladigan bo'lsak, hammasi bir yerga bo'ladigan bo'lsa, 2 800 mingdan. 2 800 da. 2 800 dan. Yo'q, yana necha arzon bo'ladi? Arol aka, siz kanalda yangisizda. O'tib beraman. Dadil. Qanchadan o'tasiz? Keyin 100 ming so'm, 200 ming so'mga o'tib beraman. Bo'laveradi. 2 600 dan. 2 600 dan. Bu. Bir yerga bo'ladi. Jon hisob bo'lsa, mana akalar, savdogar mana bunaqa bo'ladi deydi. Mana 2 600 ming so'mdan eng asosiysi, akalar, nima deydi? Suyali suyalik asosan yosh variantlar deydi. Xudo xohlasa, 2 600 ming so'mdan. Доставка sichi? Доставка si Samarqandgacha meni bo'ynimda bo'ladi, azizim. Tirs tirs. Samarqandgacha qilib beraman. O'ylanmay akalar, xudo xohlasa, nima deydi? Arol aka, bugun sal soat bir 7-8larda tushadi video. 24 soat uxlamay qo'y sotamiz bugun. Yil 12 oy videoni ko'rishlarga 24 soat telefon qilishaveradi. Bemalol. Kechqurun 10-11 dami ko'rasizmi, akalar, bemalol telefon qiling, xudo xohlasa, chiroyli qilib доставка lar qilib yetkazib beraylik. O'ylanmang, kechib qolibdim demang. Bemalol aloqa chiqing, xudo xohlasa. Arol aka, endi 10 tani olsachi, 10 ta zo'rini tanlab olsachi. Xo'p, nima qilaylik? Tanlab olishsa 2 600 dan. Hop. Tanlab olishsin, zo'rini. Hop, оптом ga olishsin 50 ming so'mdan 100 ming so'mdan tushib beraman. 2 500 ming so'mdan 20 tasi. Bir joyda? Bir joyga. Aniqmi? Ketaveradi. Tilga javob 2 500 ming so'mdan hammasi bir yerga ketadi. Jon hisob bo'lsin, akalar, ey. Nima bo'ldi dedi, shoshiling akalar, xudo xohlasa, 2 500 ming so'mdan, akalar, xudo xohlasa, 20 tasi bir joyga, 10 ta zo'rini tanlab oling, 2 600 ming so'mdan. Shundaymi? 2 million, hop, tanlab olsa 2 million 600 dan, hop, оптом ga olsa 2 million 500 dan. Tirs tirs. O'ylanmay. Xudo xohlasa yengil. Bo'ldi, gap yo'q. Akalar, xudo xohlasa bemalol telefon qiling. O'ylanmang deydi. Xudo xohlasa shoshiling, kanalda yangilar arzon bo'lgan bo'lsa, haqiqatdan arzon qo'yib yubordim. Mana shu yerda yozib qo'ying. Yo'masam biz keyingi partiyalar boshlardik akalar, shoshilasizlar tamom. Akalar, yo'masam biz keyingi partiyamizga undaqa elita qo'chqorlardan bo'lsa olib boqaman. Tikka dumba o'sha zo'ridan bormi degan akalarimizga mana akalar, mana undaqa elita simchun qo'chqorlarni zo'ridan deydi, mana qarang. Mashalloh akalar, qarang. Mana qarang, tikka dumba badani ham zo'r deydi, xudo xohlasa. Simchun. Bir пачка. Bir пачка qo'ra, bir qo'ra boqamiz degan akalarimizga qo'chqorni legendalar deydi. Jonivorlar enlari ham bir xil, hammasi bir qo'ra, bitta cho'ponni qo'yadi Azamxon. Nechi bosh bular? Bular soni 13 dona. 13 bosh akalar, xudo xohlasa sifati o'ta noyob deydi. Necha oylik mana shular? Buni qarang akalar, elita deydi-yu. Ha. Soni 6 oylik shunaqa atrofida. 6 oylik qo'chqor. Mana akalar, hammasiga sog'lig'i ham bormi? Mana akalar, 10 dona ekan. Mashalloh. Azamxon bir пачка. Bir пачка 10 dona. 10 dona ekan deydi. Yana partiya ko'pda chiqadi, xudo xohlasa adashma. Xudo xohlasa 4 partiya qo'y chiqadi. Hop. Videoni oxirigacha ko'rib turishsa 2 million 100 ming so'mdan sog'liq qo'zilardan chiqadi. Zo'rlardan chiqadi. Hop, zot yo'nalishiga katta qo'ylarim ham bor haligi. Qo'chqorga qo'shgan sog'liq yaxshilardan, yoshlaridan olib kelgan. Mana akalar, mashalloh, laykni bosib oxirigacha ko'ring. Bunday qo'chqorlar hammamizga mana qazonlik boqish nasib qilsin. Hammasini dumbasiga yetaling, tulashimdek boshlagan variantdan deydi-yu. Xudo xohlasa tiniq variantdan boqamiz degan akalarimizga tashlab qolsin. Mana akalar, mashalloh. Bularni nima deydi? 4 ta 5 ta olamiz degan obunachilarimiz nima deymiz? Ahrol aka, buni qarang, aptoqda elita. Bir yerga tovuqdan taklif Hammasi akalar haqiqatda o'zi bir qo'ra ajratadigan qo'ylar emas ekan. Buni qarang. Bitta cho'pon. Ya endi sharoitga qarab deydi, ishqiboz bo'ldim, 4 ta mana shuni olib boqib yuboraman degan akalarimizga, Toshkentlik hoji tog'alarimizga nima deymiz? Bittasini olaman desa ham Telefon qilishaversin. Kelishaveramiz xudo xohlasa. Mana akalar, bemalol aloqa chiqasiz, xudo xohlasa chiroyli qilib dastlabki qilib yetkazib beradi. 4 ta, bitta, ikkita olamiz degan obunachilar telefon qilishaversin. O'zi asli akalar bir qo'ra, hammasi. Bir qo'ra olib boqing. Har tomoni kelishganda o'ylab oyoq стойка lari, kengliklari. Kengliklari haqiqatdan zo'r akalar, mana qarang. Ey, narxi bo'ldi, tamom. Ha. Hammasi bir yerga bo'ladigan bo'lsa 3 million 200 ming so'mdan ketaveradi azam. Yo 3 milliondan o'tib berasiz. Bir joyda bo'ladi 3 milliondan o'tib berasiz. Yo'q, 3 million 200 dan gapsiz yo'q, o'tmayman, o'tib beraman. Qanchadan o'tasiz? 3 million so'mdan ketaveradi, 100 ming so'mdan, 200 ming so'mdan o'tib beraman bolalar. Tirs tirs. O'ylanmay. O'ylab o'tirmay. Yana telefon qilishsa, hop, tanlab olsin 3 milliondan. Hop. Hammasini olsin 2 million 900 ming so'mdan bir Joning sog' bo'lsin, akalar, shoshiling mana. Bundaqa arzonchi mana, bundaqa deylar arzonchi deydi akalar mana. 2 million 900 ming so'mdan оптом iga bir joyda oling qo'chqorni zo'rlari. Tirs tirs o'ylanmay akalar. Yo'masam biz keyingi partiyalar boshlardi akalar. Tamom, bemalol aloqa chiqing dedi-yu. Akalar, yo'masam biz keyingi partiyamizga bundaqa elita sog'liqdan olib boqaman. Yosh variantdan bormi Azamjon degan akalarimizga bugun yosh bundaqa o'zi tularman sog'liqni zo'rlar dedi. Qarang, suyaklariga e'tibor bering. Suyaklari katta variantdan dedi. Mana akalar, ey jonivorlar akalar, bundaqa keyingi variantdan dedi. Sog'lom, eng asosiysi akalar, xudo xohlasa. Mana akalar, ey jonivor qo'ylar qarang akalar. Bundaqa keyingi variantdan dedi. Suyagi katta gigantidan olamiz degan akalarimiz ishlab qo'yadi. Mana akalar, mashalloh. Ularni ham ko'rsatib qo'ying azamxon. Ikkita. Hammasi yosh qo'ylari. Hammasi yosh. Nechta soni o'zi? 8 ta. 8 bosh akalar, xudo xohlasa yemga tayyor. Nima deydi, tug'dirib yurgani akalar, mana shu qo'ylarni tavsiya qilaman. Hammasini suyagi katta, xudo xohlasa bitta qo'chqorni qo'shsangiz mana shular qochadi akalar. Badani ariqmas ekanda, hammasining badani zo'r. Ey jonivor o'sha. Mana akalar. Biryapsizmi? Bu ham ikkita eng to'rtishga o'tadigan badanni qarang. Badanlarni. Buni badanni qarang akalar, mana shular badani zo'rda, bitta qo'chqorni qo'shsangiz qochadi mana shu. Xudo xohlasa Suyagi ham katta. yirik qo'ylar. Yirik qo'ylar. Mana akalar. Mana bu qarang. Qo'ylar asosan yosh bular ham haligi. 8 ta nima deydi? Bir tavsiya qilaman akalar, qo'ylar hammasiga bunday e'tibor bering. Kichkina qo'ylar emas, yuziga bunday e'tibor bering, to'shlariga. Mashalloh. Bitta 6-8 tishi bo'lmasa qolgan hammasi 2 tish 4 tish yosh qo'ylar. Bitta ikkita 6-8 tish bor deyapti akalar. Xudo xohlasa qolgani 2 tish 4 tish. Ey, Aral aka. Hamma gap narxi. Narxida dedi, eng asosan bo'ladigan gap narxida. Hop, hammasini bir yerga bo'ladigan bo'lsa, Azamxon, bitta narx aytaman, so'ramaysiz. Bo'ldi, tamom. Mirganli tars gapiring 4 tamom. million 38 yo'q narx. Hop. Bo'ladigan narxi 3 million 500 ming so'mdan bo'lsa, hammasini bir yerga dastlabki. Qayergacha? Samarqandga ketaveradi bular ham. 3,5 Jon million so'mdan sog' bo'lsin akalar, mana 3 million 500 ming so'mdan kattasini yerigini olamiz degan akalarimizga mana eng asosiy yosh variantlar dedik. Yosh badan. Laykni tirs bosing, xudo xohlasa. Ay jonivor, mana eng asosan nima deydi, yoshi ham yosh, suyagi ham suyali katta variantlar deydi. Mana akalar, tavsiya qilaman, xudo xohlasa bemalol bugun uxlamay qo'y sotanlar, реально telefon qiling, xudo xohlasa chiroyli qilib доставка larni yetkazib beradilar. Kichkina qo'ylar emas, mana akalar. Telefon qilishaversin bemalol. 24 soat telefon qilishaversin. Bo'ldi, gap yo'q akalar, 24 soat bemalol aloqada, bemalol aloqa chiqarasiz, yo'masam keyingi partiyalar. Akalar, yo'masam biz keyingi partiyamizga mana bunaqa arzon to'g'li variantdan chiqaring, yosh variantidan bo'lsin degan akalarimizga mana akalar, eng asosan yosh sifatlari чётко deydi, mana akalar, bunaqa oyoq qo'li uzun tikka dumba variantlardan so'ragan akalarimizga yetib kelgan joyi mana akalar, o'zini qarang, yuziga e'tibor bering. Yuzlari yaltir variantda deydi. Nechta ahvol aka bu yerda? 8 bosh akalar, buni qarang, xudo xohlasa sifati ham чётко, oyoq qo'llari uzun variantda. Nechta qo'chqori bor? Bir dona qo'chqor 7 ta sovliq. 7 ta sovliqqa akalar bitta qo'chqor yetadi deydi. Xudo xohlasa kuziga borib mana shular qochadi. Qo'chqoriga ham Biri Xizr ham deyishadi. Mana 7 dan 1 Xizr deganda akalar, xudo xohlasa qo'chqoriga ham az narsa yem berib turasiz, xudo xohlasa mana shular kuziga borib qochadigan variantlarni xudo xohlasa. Buni qarang. Necha oylik ahvol aka mana shu qo'zilar o'zi? Bular bir hop, 4 oylik плюс-минус. 4 oylik плюс-минус, lekin hammasini oyoq qo'llariga e'tibor bering akalar, hammasini oyoq qo'llari uzun, sifatlari мощный variantda deydi. Hozir liniyasi bor bular. Mana liniyali deganda mana oyoq qo'llariga e'tibor bering. Basharalariga e'tibor bering deydi. Ahrol aka, hammasini bir joyda tutamiz buni. Hamma bir yerga ketaveradi. To'rtta olaman degan ham sotilaveradi lekin. Sotilaveradi, bitta olamiz ikkita. Bemalol akalar, telefon qilasiz, xudo xohlasa chiroyli qilib доставка ni qilib yetkazib beradi. Bo'ldi narxi. Hop, hammasi bir yerga bo'ladigan bo'lsa 2 million 200 ming so'mdan ketaveradi. Bir yerga sotib. Joningiz sog' bo'lsin. Mana agar bu tong qo'yinchi mana 2 million 100 ming so'mdan xudo xohlasa chiroyli qilib доставка larni yetkazib. Qayergacha bo'ladi Ahrol aka доставка lar? Bular ham ketaveradi Samarqandgacha. Bemalol. O'ylanmang akalar, xudo xohlasa Samarqandgacha yetib, Andijon, Farg'ona, Qo'qonlarga bo'lsa, ozmas xayr qilib berasiz, telefon qilishsin ha. Hammasi bir yerga bo'lsa ozgina hayron. Bo'ldi, gap yo'q akalar, xudo xohlasa o'sh summadan ozgina o'tib chiroyli qilib yetkazib beradilar. Andijon, Farg'ona, Qo'qonlik akalarimiz bemalol telefon qilavering, xudo xohlasa chiroyli qilib yetkazib beradilar. Ahrol aka, bugunga shular. Bugunga shular oxirgi partiya. Bo'ldi. Tirs tirs. Telefon qilishsin, xudo xohlasa aytilgan narx muhim emas. Imkon boricha, xudo xohlasa murojaat qilamiz, o'tib beramiz. Bemalol. Telefon qilishaversin. Bo'ldi, gap yo'q akalar, xudo xohlasa bemalol telefon qilavering. Yo'masam biz bugunga shular. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar, tamom.